Alo. Olya. Ha, Chaman, qandaysan? Zo'r, Malahat, o'zing zo'rmi? Charchamayapsanmi? Yaxshi. Hayi, zo'r. Yaxshisanmi? Hayi, rahmat, yaxshi-ku. Ha, yangi yiling nima? Rahmat, o'zingda ham. Nima qilmadim? Bayram. Tandir degan boraman debdim-ku. Nima? Tandir anavmi, go'shtmi? Ha? Tandir qillang. Bizlarda man bordi, keldi, mehmonlar ko'payib, bizlar vaqtimiz bo'lgani yo'q. O'zi aynan shu mana tandir degan u tandir yemaganmiz-ku. Bizlar qanday bo'layotgan shu yeyishga boraman degandim. Xayoling joyidami? Tandir yemaganman demay, ayol, o'tasan. Qo'y so'ydilarmi sizlar? Ha, qo'yga so'ydik-da, bizlar sizlar nima ovqat qillang? O'zi faqat tandir o'zing qillangmi? Katta qo'y so'ydilarmi, qo'zi so'ydilarmi? Qo'zi so'ydik, ey. Katta qo'y so'ymak. Bizlar ikki qo'zi so'ydik. Katta qo'y so'ygan, otam hidi bo'lar-ku, katta qo'yda. Ikkita birovini tandir qildik. Birovini qizil qilib qovurdik. Ha. Men senga muloyim joydan olib suvatni tagiga bostirib qo'ydim, kiymadim. Pishak tortib ketmasin deb o'laman, ilhoq bo'lib o'laman. Enam bilan boraman dedim, enanglar keldi, xolalaring bilan. Sen kiymang, men aytib, Chamanlar uyda mehmon ko'payib qolganman, ammalarni kiyganman, to'g'rimi? Ha, shunday ammamlar, amakilar kelib qoldi. O'tirdik bizlar sizlarday unday ovqatlar qilib yotmaymiz. Shunday qo'zini so'ydikda, oddiygina go'shtni osib, sho'rpa qilib qo'ydik, bo'ldi, ha. Patir qildinglarmi yo'qmi sho'rpa qilgan bo'lsalar? Patir ham qildik, bir tandir patir jovdik, bir tandir non jovdik. Chechamlar keldi, chechamlar bilan qildik anishitib. Bo'ladi dedik-da, qildik-da, aytib. Tandir, pandir qilib yotmak bizlar. Ey, biz juda qiziq bo'ldi. Kiymanlar, enang aytmadimi? Akam sal topgan ekan bozordan. 300ga oldim dedim, 250 ga tushirdim dedim. Salitni ot yotir bir puli ana shayman ekan, kichkina uli bor-ku. Hey, taniyman. Bahram. Ha. Boyna cho'villaydigan ponqiliq otjar kavshim, yangi kavshimni teshdi. Nafqining teshkani, oyamni ham g'attiqqina shikastlantirganda. Shunday jiram jol, jiram tushgan men hali shunday ko'nglim aynib yotdi, jiram tushgan men. Otib yursa bo'laman. Yetarki shunday borib sagim keldi, betiga endi odam ko'paydi. Indamay o'tirib tishim tishimga qo'yib, jiram.